Azizlar, xuddi bir zo'r ishni qoyillatib qo'yganda jamoa bandamiz, qaranglar. Lekin biza qoyillatamiz albatta. Nimani qoyillatamiz? Xursandchilikni qoyillatamiz. Insonlarni ishonchiga kirib va insonlarga va'da bersak, so'zimizdan chiqishni qoyillatamiz. Bu ishimiz mobaynida albatta. Va bizda palmada ishlaydigan bolalarni har biri mana shu orli, nomusli va bir so'zli va ishini shu qilgan vaqtida qanaqa xodim bo'lishidan qat'iy nazar birovni ranjitib qo'yishdan qo'rqadi. Shuning uchun ham biz palmamiz. Biz mana shunday bitta qarsak bo'lsin. Eng zo'rimiz, eng zo'rimiz. Biz Andijonidamiz. Andijonida bugun mana tabrigimizni boshlaymiz o'zimizni jamoamiz bilan birgalikda. Kada avaylakada olmaysizmi? Ammo ziyodtar mehr doda olmaysizmi? Kelinamni, duxtaram gufta qabul kardagi шумо файзи хонадон. Алоҳида раҳмат шумо. Мо judayam minnatdorman. Hay, модарам раи турба, худам раи турба. Шумо даркор бошад агар модарам меҳраша дойсед, даркор бошад агар падарам меҳр кардед, сари аҳли оилатон сов бошад ва ҳамин мона ahlimon va oqibatimon ба чашм нарасад гуфта alohida rahmat шумо bo'lsin. Mana eng ҳамин sanoqli bo'lsa agar chinda ҳамин sanoqlida nag'zi. Шумо eng nag'zi berasiz. Alohida rahmat шумо. Albatta, inshaalloh saratonga qarshi berishida baxtasha biletон. Иншаллоҳ қат қати ҳаҷоба рафтан насиб кунад, шумо ният карда гаштатон ба хайлам тойри менеми. Лаббайк Аллоҳ. Шумо метед раҳмат гуфта асос команда марҳамат кунед. Hech darddan iltimos yoshlama ko'zing. O'zimning mehribon, qadrdon singlim. To'g'risi yoqadi erkaliklaring. O'jarlik qilganing, qaysarliklaring. Ko'zlaring yoshlama, doim omon bo'l. Singiljonim, yomondan yiroq yur, yaxshi tomon bo'l.